Tek savol. Ustoz, Mariya deb ism qo'yish joizmi? Bu ism Maryam ismidan qisqartirilganmi? Bu ismning ma'nosi nima? Bismillah, alhamdulillah, va salatu vassalamu ala rasulillah va ba'd. Mariya ba'zi nimalarda o'zi Mariya bu arab tilida emas, ajam tilida, xosatan Misrda ishlatilgan tillardan Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga Muqavqis hadya qilib yuborgan Mariya ismli bir joriyani hadya qilib yuborgan. Va Rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'sha Mariyani o'zlariga xotin sifatida foydalanganlar, to'shagida foydalanganlar, Rasulullohning surriyasi bo'lgan deyiladi va undan farzand ham ko'rganlar. O'g'li Ibrohim deb ismlaganlar va 2 yoshga yaqinlashib qolganda 1,5 yashar bo'lgan paytda vafot etib qolgan o'g'illari Ibrohim. O'sha Rasulullohning Ibrohim o'g'illari o'sha Mariya degan joriyasidan bo'lgan, ismi Mariya bo'lgan, Misrdan kelgan bo'lgan. Bu ism arabcha ism emas bu. Ajam ismida ba'zan ularda Maryamni boshqacharoq aytilishi deb ham aytadi. Buni bilganlar. Ma'nosi yoriqlik ma'nosidan, ya'ni Baydo al-Barraqa degan ma'noda arab tilida. Ya'ni bu haligi bizda oydin niso deydi, oydin degan ma'nolar bor-ku. O'sha yoriqlik ma'nosida. Masalan, bir xil qizlarda ot qo'yiladi, oydin niso deb qo'yiladi masalan. Ayollarda oydini deganda, ya'ni yuzi yoriq ma'nosida. Ma'no jihatdan yaxshi ma'no va shaxs jihatdan Mariya Rasulullohning surriyasi. Bu ham yaxshi. Masalan, qo'ysa bo'ladi. O'sha Rasululloh bekorga uni to'shak qilib foydalanganlar emas. Ya'ni Rasululloh bilasiz, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam juda ham farosatli, juda ham pokiza kishi Rasululloh. Ya'ni Rasululloh uni to'shakka foydalandimi, demak, u ayol o'ta pokiza bo'lgan va undan farzand ham ko'rdilar. Va o'g'illari Ibrohim o'lganda Rasululloh juda xafa bo'lib yig'laganlar, ko'zlaridan shashqator yosh oqib yig'laganlar. O'sha joriyalarning oti Mariya bo'lgan. Bu bilan ismlansa ham bo'ladi va ma'nosi ham yaxshi, lekin ajamiy ismlardan bu. Allohu a'lam.